Ijtimoiy tarmoqlarda tez tibbiy yordam haydovchilari murojaat bilan chiqqaniga ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak. Ular o'z chiqishlarida shunday deyishgan. Assalomu alaykum. Zaram ham shaharlar. Bizning tez yordam haydovchilari bizga mana jarimalar kelyapti. Bu jarimalarning summasi baland bo'lgani uchun, katta bo'lgani uchun bizning imkoniyatimiz yo'q bu jarimalarni to'lashga. Oyligimizni ko'tarmaydi ham. Palasaga mana svetofor. Mana o'qiyam. O'zi ko'cha prokuror bo'lsa. O'z vaqtida yetib bora olmay, kechki qovatimizga mana shu bizning imkoniyatimizni cheklab qo'yishayotgani uchun nabodo biz vaqtida yetib bora olmasak, iltimos qilamiz, to'g'ri tushunishingizni. Video ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining e'tiroziga sabab bo'lgach, holatni o'rganish boshlandi. Videoda haydovchilarga jarima kelayotgani, bu ularga ishlash uchun xalal berganini aytgan tez tibbiy yordam haydovchilari aslida qo'llaridagi o'zlariga kelgan jarima qog'ozi emasligini aytmoqda. Ularning aytishicha, o'zlari bilmagan holda video qahramonlarga aylanib qolishgan. Videoda chiqdingiz, to'g'rimi? Videoda chiqdim. Qo'lingizdagi jarima qarori kimniki edi? U birovniki edi, kim berib ketdi, nima maqsadda qilindi u narsa? Xabarimiz bo'lmay qoldi, u birdaniga tez-tez bo'lib ketgan narsa. Demak, o'zingizni transport vositasiga, ya'ni o'zingizga nisbatan belgilanmagan ichki qarorda? Yo'q, kiyimlarni ishlab kelayotgan bo'lsam, biror marta hali xat hujjat kelmagan qo'limda. O'zingiz to'laganmisiz ishlash tabrizda? Yo'q, kelmagan. Kelmagan, umuman har shuna qilmaganman. Oilalarimizni ham vaqtida berib kelishganlar mana. Videoda muammo bo'lmaydi unda. Maqsadni bilmay qoldik deb. Videoga o'tgan odam razza ekan. Men endi maqsad 600 ming ishtirok qilganini to'lamaslikda man endi kasal uyga ketmanku. Bu narsani bir planlashtirib, bir rejalashtirib qilingan narsa emas. Bu shunchaki o'sha mexanigimiz mana shu narushinadan olib kelganda biz endi bolalarni jahli chiqib asabiylashildi bu yerda ancha. Men ko'pchilik endi o'sha ishchilar sement topshirayotganlar, sement qabul qilayotganlar. Pastansiyamizda 19 ta mashina bor. Endi 19 ta bo'lgandan keyin qancha salkam 40 ta shopir bo'ladi bu yerda. Shu narsa muhokamaga chiqib ketdi. Oramizda o'zimiz mevjudsabi oramizda nima qilamiz bu? Ko'chadan kelib qo'shilganlar bo'ldi. Shuning orasida bo'lib ketdi. Bu bir narsani planlashtirib, shu narsani qilamiz, bir to'polon qilib, unaqa narsalar yo'q bo'ldi. Biz bir odamga yaqinlik, yaxshilik qilib yugurib, shu odam yelib qo'yamizda, bizga jarima kelyapti-da. Biz uni ko'rib, har qanday odam ham asabiylashadi. Endi faras qiling, asabiylashib turganingizda haydadiz, bir rahbarimiz aytganlardi, palakat oyon tegdi. Bor o'tbitga kirib ketsa-chi shu bir. Videoni ko'rdik, videoda aytilgandi. Biz agar bizni kech qolsak, aybdor qilmanglar bizni, chunki ishtirok kelyapti. Nima uchun ishtirok kelyapti? Chunki siz tez yurayotganingiz uchun. Siz bu sizni ishtirok bo'yingizga tushyapti degani. Aslida bu pulni siz to'lashingiz kerak emas, siz o'zingizdan xohishingiz bilan tez ketmayapsiz. Demak, bugun muammo borki videoga chiqishingizga. Chunki sizlar ishtirok to'lagansiz, yoki qog'oz kelganda sizlarni qo'lingizga berishganda davay to'laysan. To'g'ri, bizda ikkita haydovchimiz to'lagan aniq. Aniq o'sha jarimasini to'lagan. Endi men tepasida bilmayman, men o'sha paytda ko'rmadim, men bu nimaga to'lagan aniq masalanda, lekin ular to'lagan-da. Endi ha, uni endi o'zidan ham so'raymiz ertaga borganda. Bugun endi ishga kelmagan ular, o'zidan ham so'raymiz yana. Yaxshilab bu tizimni bir ko'rib chiqish kerak-da, bu bo'lmaydi-da bu. Maxsuslashtirilgan avtokorxona rahbari Bahodir Teshaboyevning aytishicha, haydovchilarga jarimalarni berishdan asosiy maqsad ular qoida buzmasliklarini eslatish. Qolaversa, bemor shifoxonaga kelayotgan vaqtida u to'liq tez tibbiy yordam xodimi nazoratida bo'ladi. Shunday ekan, chorrahadan qoida buzib, yashil chiroq yonishini kutmasdan ketish, ya'ni bir necha daqiqalar ko'p narsani hal qilmas ekan. Skoriy chiqib olgandan keyin, kasallik olgandan keyin bu haydovchilar 20 sekund, 30 sekund, 1 minutki joydan chorrahada nimani hal qildi? Qachon hayot hal qildi? Chunki doktorning nazoratida ketayotgan kasal. Kasal doktorning nazoratida ketadi. To'g'rimi? Doktor kasalga javob beradi. Haydovchi doktorni, kasalni, savrojishni qayta javob beradi. Bu hozir noto'g'ri tushunchi ketyapti hozir. Rahbar sifatida, rahbar sifatida sizga aytaman, hali biron marta bitta shofir chaqirib turib, "Sen narsangni menga to'lab ketib berilgan yo'q." Yo'l harakati xavfsizligi xodimining aytishicha, chaqiriq vaqtida haydovchi qoida buzsa, bu jarimalar hech qanday muammosiz o'chiriladi. Bu degani o'sha harakat xavfsizligi xodimida, harakat xavfsizligi xodimi tomonidan o'rganiladi jarimada. U, masalan, yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimi qaysi birini bekor qiladi, qaysi birini qoldiradi emas. Bu harakat xavfsizligi xizmati xodimi tomonidan, ya'ni mana shu tez tibbiy yordamni avtoparkini texnik xodimi tomonidan asosli qilib beriladi yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga. U bu degani yo'l harakati xavfsizligi xizmati sverka qilmaydi. Sverka o'sha bu yerda bo'ladi. Sverka bu yerda bo'ladi-da, taqdim qilingandan keyin bekor qilinadi. Chunki yo'l harakati xavfsizligi xizmati borgunicha
Bu narsa o'zlari tomonidan hammasi fishga qo'yilib, hammasi o'rganilib boriladi. Bu yerda yo'l harakati xavfsizlik xizmati tomonidan qanaqadir muammo yo'q. Korxona qoidalariga ko'ra, jarima qog'ozi kelsa, haydovchi qoida buzgan vaqtida chaqiruvda bo'lgani haqidagi ma'lumotni Respublika tez tibbiy yordam markazidan olib kelishi va maxsuslashtirilgan avtokorxonaga taqdim etishi kerak. Bu esa ularning ishdan bo'sh, ya'ni dam olish kunlarida amalga oshirilishi lozim. Varaqani chaqirtiramiz, haydovchining narushini qatta bo'ldi. Nima bo'ldi? Mana soatgacha yozib qo'yibdi, sekund-sekundgacha yozib qo'yibdi. Ularni buni haqiqatdan kasali bormi deb Yozayevga ketyotibdimi? Ubeditsiya qilishimiz kerak bizga. To'g'rimi? Chunki haydovchi ha. Bizga ubeditsiya o'zi ham ubeditsiya qilish kerak. O'zi mana haydovchini chaqirmasdan qilsa bo'ladi chunki aynan shunday ishlatganman. Yo'q. Haydovchilar hop, mana sizlarning aytganingizda masalan inobatga olsam deb haydovchi chaqirmasa именно shu ayish qaydovchidan nechtadan kelishini tomosha qilasizlar. Men zaifligi chiqdim. Men jarimaga tushdim. Jarima qog'ozi sizning qo'lingizga kelib tushdi. Siz meni chaqiryapsiz. Ishimdan meni anaqa qilyapsiz. Ishingizdan chaqirayotganim yo'q yana bir marta aytaman. Bir kun ishlasa 3 kundan bo'ladi. Dam olgan kuni keladi. Nima uchun dam olish kerak? Bu nima bo'lib turibdi? To'g'ri narsa-da bu. Dam olish kuni haqiqatda yuqorida tushuntirayotgandim, yuqorida tushuntirayotganim. Bu yerda bitta narsa bo'ldi. Bu harakat xavfsizlik xizmatining xodimi bevosita xizmat vazifasiga kiradi-da. Ha, bu necha? Men qaraylar. Men turgan savollarni berdinglar. Kutib turgan savollarni men gapim boshida ham aytib o'tganman. Harakat xavfsizlik xizmati xodimi yuqorida aytib o'tdim, yuridik shaxsga nisbatan qaratilgan qaror qayerga keladi? Demak, harakat xavfsizlik xizmati xodimiga keladi. Shunda xodimi nima uchun, nima uchun haydovchini chaqirib turib, bor bu zaifga bo'yicha chaqiruv bo'yicha sen menga qog'ozini olib kelib ber deyish kerak. Ilhom aka, asl noto'g'ri bu. Ilhom aka, harakat xavfsizligi bu gaymas. Bu garaj demoq. Ha, to'g'ri. Harakat xavfsizligi xizmati xodimi uni o'zi zaifgasi chaqiruv qog'ozini o'zi chaqirib turib, o'zi xat qilib chiqarish kerak. Ana undan keyin ogohlantiruv profilaktik tadbirlarini bir oyda bir marta qiladimi? 10 kunda yoki 15 kunda bir marta qiladimi? Chaqirib turib, o'rtoq og'ayni siz mana shunaqa 8 marta nari shunaqa qilgan ekansiz, ehtiyot bo'lib yuring. Degan masalani qo'yish kerak. Harakat xavfsizligi tizimi bilan tez tibbiy yordam dispetcherizatsiya tizimini hozir mana integratsiyasi shu yilning sentyabr 23-yil sentyabr 1-sentyabrgacha butun respublika bo'yicha yagona tizim GAI'ni yagona tizimi bilan bog'lanadi. Bog'lanadi va o'zaro ma'lumot almashadi. Va shuni natijasida chaq mamlaqa qog'ozlar uji kelmaydi. Nima uchun hozirgacha deylik o'sha tez tibbiy yordam mashinasini xodimi shtrafga tushadigan bo'lsa, u chaqirilib, qatkeyning, nima deyin, daftarni varoqlab yoziladi. Nima uchun yangi O'zbekistonda yangi tizimda ishlamaydi? Hukumatning xatosi. Yo'q, men sizga tushuntiraman yana bir marta. Haydovchilar bilan ishlash, ularni to'g'ri ishlashi javobgarlik bizadami? Biz ularni nima onlayn orqali men gapirmayman unga, keladi, xatosini ko'rsatamiz, qoidalarni ko'rsatamiz, qoidalar nima yozing? Ha? Har safar har safar qanaqa har safar har gun chaqirmayman mana ana shuni bir oyda bir marta qiladimi masalan kelsa mana mana bitta noto'g'ri qilsam pravila bo'yicha men bu ish vaqtida qanaqa qilib ish vaqti demayman yana bir marta men 5-chi marta javob beraman bir kun ishlagan dam olgan kuni keladi bo'sh qo'yadi dam olgan kuni siz unda mehnat qonunchiligi bo'yicha siz uni chaqirishga haqingiz yo'qda haq men uni nakaz qilish chaqirayotganman men uni chaqirib ogohlantiryapman ertaga shu DTP bo'lmasin deb bunaqa narsalarni chaqirtirmayman bolalarimiz bor-ku bir xillari mashinalarni ag'darvordi o'sha yangi O'zbekistondagi tizimni ishlamasligi balki ularni e'tiroziga sabab bo'layotgandi. Endi balkim bular o'sha oddiy to'g'ri hozir mehnat o'zini dam olish kunida mehnat qonunchiligini buzgan holatda kelib, jarimani mana shu olib tush kunda tushundim, mana bunaqa holatda bo'ludi deb sizga bayon qilib berishingiz kelayotgandi. Shuning uchun bu tizimni ko'rish. Mana endi yangi O'zbekiston to'g'risida gap ketdi. Men juda ham taraddorman. Qaysi manodaki bo'lmasa bizga 03 dan fishka olmasdan masalan-da endi buni hal qilishimiz kerak-da. Mana keldi, to'g'rimi? Asnova. Biz o'zimiz protokol asosida qilib bersa, yopsa bo'ladi. Agar shuni muammoni hal qilish oson yo'li bor, qaysi ma'noda? 03 dan fishkani kerak, u keldi, to'g'rimi? Biz korxona biz javob beradi. Biz kelgandan keyin bo'lsa, biz o'zimizni hammasini tasdiqlatdi. Shu bo'yicha taklif bilan chiqqanmisiz? Deylik, qaysidir tashkilot. Hali endi hal qilinmoqda, taklif ham bergan bizga. Yo'l harakatidan biri holatni quyidagicha izohladi. Bugungi ijtimoiy tarmoqda tarqalgan, ya'ni tez yordam haydovchilarini qo'lida qog'oz bilan ushlagan bo'yicha men nimani aytmoqchiman? To'g'ri, u meni qog'ozim emas edi. Sherigimga kelgan ikkita qog'oz, bittasini menga berdi. Endi syomka qilindi, syomka chiqib ketib qoldi.
Bizi zayıfki ketayotganda çakırı kağızı bilen, jarima kağızını, solishtiruv anaqasını, şu bir-biriga mos kelishini, texnik yani texnik xodimimiz, bizim ishxonamizda texnik xodimimiz ko'rib chiqishini, şu solishtirishini so'rab qolaman. Toshkent shahar bo'yicha tez tibbiy yordam avtoparkidagi mas'ullar, mexanik va texnik xodimlar vaziyatdan chiqish uchun turli sabablarni keltirishdi. Vaholanki, zalda yig'ilganlar allaqachon haydovchilar e'tirozining asl sababini payqab bo'lishgandi. Kelgan jarimalarni sverka qilib saralab, mana bu asosli ekan, belgilangan tartibda chaqiruv asosida ekan deb ro'yxatni shakllantirib, o'sha ro'yxatni yo'l harakati xavfsizlik xizmatiga taqdim qilish vazifasi kimda? Bizda. Bir savol bo'libdi, mexanik xodim shuni haydovchiga bermasdan o'zi belgilangan tartibda o'sha haydovchi chaqiruvda harakatlangan, chaqiruv asosida harakatlanganligini asoslantirib yo'l harakati xavfsizlik xizmatiga taqdim etsa bo'lardi-ku. Shu narsani mana garaj rahbariyati mana hozirgi mas'ullar ko'rib chiqishdi, mana qaror qabul qilishdi. Shuni narsani bo'yicha endi bizani qo'limizga kelmas ekan bu qarorlarda va garajimizdagi shu avtokorxonamizdagi harakat xavfsizlik bo'limida shu narsa bu yoqqa bir yuzga zapros berib o'sha orqali u bu narsa ko'rib chiqilar ekan. Endi bizani qo'limizga kelmas ekan bu narsani ko'rib chiqishdi. Demak, ijtimoiy tarmoqda tarqalgan videodan keyin endi mana avtoparkni harakat xavfsizligi bo'limi yani texnik xodimlari mas'uliyatga yuklandi, shu mas'uliyatini yuklandi yana. Bu mas'uliyatni oldindan bajarish kerakligichi. Endi unisini bilmadim. Endi bular qilib yurgan ishimiz bizga kerak endi. Respublika tez tibbiy yordam xizmati rahbari asosli jarimalarni bekor qilinishida yo'l harakati xavfsizligi xizmati bilan hech qanday muammolar yo'qligini ham ta'kidlab o'tdi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi mas'ul xodimlari bilan birgalikda keng muhokama qilingan bu masalalar, kameralar orqali fiksatsiya qilingan holatlari agar Toshkent shahar garaji mas'ul xodimlari tomonidan to'g'ri tashkil qilinganda edi. Bu bunday murojaat internetga chiqmagan bo'lardi. Aslida butun respublika bo'yicha hozir tizimli ish olib borilmoqda. O'rganishlar va kuzatuvlardan xulosa. Toshkent shahar bo'yicha tez tibbiy yordam avtomobillariga oid belgilangan jarimalarni ushbu garajdagi texnik xodim belgilangan tartibda asoslantirilgan ma'lumotlarni yo'l harakati xavfsizligiga taqdim qilish vazifasini o'zi bajarmasdan haydovchilarning zimmasiga yuklaganligi ijtimoiy tarmoqlarda e'tiroz bildirilgan videolarning chiqib ketishiga sabab bo'lganligi ma'lum bo'lmoqda. Vaholanki, yo'l harakati xavfsizlik xizmati mas'ullari doimiy ravishda tez tibbiy yordam avtomobillari bo'yicha texnik mas'ullar tomonidan taqdim etilgan asoslantirilgan ma'lumotlarga ko'ra belgilangan jarimalarni qonunchilikka asoslangan holda bartaraf etish choralarini ko'rib kelishgan. Bundan keyin ham shunday davom etadi. Davlat tomonidan Qur'oni Karimning mashhur suralari Hidli tasbeh, zamzam suv, misvoq, mushtikambar, qurancha va elektron tasbehlar birinchi etajda, keyin ikkinchi etajda. Ikkinchi etajda yovsin piyola, qimmat joynamoz, do'pcha, men namoz o'rganaman. Keyin chiroyli tasbehlarni qo'yganmiz davlatlarimiz, otalarimiz uchun. Joyib ko'rinishdagi jannat tumonlarimiz uchun nabor kabalin. Kabalin ichida 30 porali Qur'on kitob tasnifi to'liq varianti katta kitob qo'yilgan. Undan tashqari mana elektron tasbeh, misvoqni ham eng qimmatidan, zamzam suv, mushtikambar, qurancha. Undan tashqari esa pastida onalarimizga chiroyli ajoyib sovg'a, namoz o'rganaman kitob. Undan tashqari hoji ro'mol, yovsin piyola, chiroyli gulli tasbehlar, hidli tasbeh va qimmat joynamoz qo'yganmiz.